Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Qara Abdülbasit Toyiga tashrif buyurganlar, barchalarga qalamlariga hasanat. Xudo tabarak va taolo bu kishini bo'lib turgan nikohlarini muborak qilsin. Xizmat qilib turgan birodarlarimizdan ozgina boshqa o'tirganlarning e'tiborlarini o'zlariga jalb qilmasligini iltimos qilgandan keyin Xudo taboraka va taologa hamd sano u zotni payg'ambariga salovat va salomlardan so'ng vaqtimiz kam qolganligini e'tiborini qilib hammamiz ham ilmga muhabbatimiz bor bo'lganligini e'tiborini qilib Hindiston ulug'laridan ilm yo'lida din yo'lida xizmat qilib o'tgan bitta ikkita zotlarini boshlaridan o'tgan qiziq barchamiz uchun ham ibratli bo'ladigan hodisalarini eslab iloji boricha tezroq suhbatimizni yakunlaymiz. Hindiston ulug'larining ichida barchamiz uchun ham tabarruk bo'lib o'tgan zot Xudo rahmat qilsin Hoji Domla Hindistonining ustozlarini safida turgan buyuk ustozlardan Hazrat Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi haqlaridagi bir qissa bilan kichkinagina bir gap bilan suhbatimizni boshlagan bo'lardik. Hazrat Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi 1,5 million yaqin kitob yozgan odam. Hazrat Ashraf Ali Tahonaviyning 2 ta xotini bo'lgan. 2 xotindan ham afsuski bu odam farzand ko'rmagan. Bayonul Qur'on degan tafsir yozib turgan vaqtlarida Hazratni uylarida birinchi kampirlari hatto xotinlari bir joyga chiqib ketib turib Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhiga bir ish buyuribdi. Qafasdagi kanareka qushlari bor ekan, o'shanga suv bilan donini sop, keyin keting madrasangizga deb buyruqni berib, keyin chiqib ketibdi. Hazrat Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi aytadilarki, bizni ham xotinimiz bizga ish buyuradi deydi. Ashraf Ali Tahonaviy lekin Qur'onga tafsir yozib turganligini boisidan xayoli sochilib qushga don berish esidan chiqib madrasaga qarab ketaverdilar. Bu kishining buyuk shogirdlaridan Mavlono Muhammad Shafiy Usmoniy degan zot aytadiki, Hazrat Ashraf Ali Tahonaviyni nima uchun odamlar ko'p kitob yozgan ekan deb agar xayollariga shunaqa vasvasa keladigan bo'lsa, bir odamni 1,5 million kitob yozishi mumkin emas deb agar o'ylasalar, ularga men buni qanday qilib imkoni borligini aytib bergan bo'lardim. O'zlarimni ikkita gunohkor ko'zlarim bilan Ashraf Ali Tahonaviyni qalami qo'li tegmasdan turib kitobni ustida aylanib yurganini ko'rganman degan. O'shaning uchun Xudo taboraka va taolo o'zatga imkon bergan ekan. Mana shu vaqtda xotinini aytgan gapini qilmasdan chiqib kitob yozishga o'tirgan vaqtlarida afsus qalamlar qimirlamadi. Qalam ushasalar ham qimirlamasmiş. Qo'llari qimirlamas turganda Ashraf Ali Tahonaviy yig'lab aytgan ekanlar. Ey Allohim, shu qalamlar doim o'tirsam o'zi qimirlab yozaverardi. Mendan nima gunoh sodir bo'ldi? Odam deydi bir maqomga yetib borsa, bir katta maqomga chiqsa, qalbi tozalanib ketgandan keyin bir gunohga qo'lini urmoqchi bo'lib turganda qalbidan sado eshitadigan bo'qoladi. Ey qo'lingni tor der ekan. Tahonaviy ana shu maqomda egasiman deydi. Bir savobli ishni qilishda yonni o'tkizib turganimda ko'nglimga ey Tahonaviy shuni ham qilib qolgin darajang ko'tariladigan sadolarni qalbimdan eshitaman deydi. Allohim, nima gunoh mendan sodir bo'ldi, men hech qanaqangi ogohlantirish eshitmadim, u qalamim qimirlamayapti. Bu qaysidir gunohimga jazo bo'l debdi. Qaysidir qilgan xatoimga bu jazosini ko'ryapman, lekin nima uchun ogohlantirish eshitmadim deb yig'lab tursalar, qalblaridan ey Ashraf, qafasda qolgan qushda ovqati nima bo'ldi degan ekanlar. Shu sadoni eshitib qalamni tashab turib uyiga qarab yugurib ketdilar deydi taqnimi shogirdlar Shafiy Usmon aytadi. Qachonki qushga ovqatni berib, donini suvini berib kelgandan keyin qalam keyin qimirlagan ekan. Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi o'sha qalami qimirlagan joy Xudo taborak va taolaning sura Nisodagi a'udzu billahi minashaytonir rojim va ashiruhunna bil ma'ruf degan oyatini tepasida to'xtab qolgan ekan. Xotinlaring bilan yaxshi muomala qilinglar degan oyat tepasida to'xtagan ekan. Shunda Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi aytadiki, bizday ulug' maqomni sohibi, agarchi biz pastmiz deydi, lekin odamlarning nazarida biz ulug' maqomni sohibimiz, bizday katta martabani sohibi bo'lib turgan odamniki bir kichkinagina qushcha qalamini qimirlatmay qo'ydimi, ma'lum bo'ldiki, xotiniga aziyat bergan odamdan avliyo chiqmas ekan deb yozibdi. Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhini eslaganda bu zotni sheriklaridan bittasi Husayn Asg'ar degan zotni nomlarini ham eslab o'tkimiz kelardi.
Çünkü bir yaxshi odamni eslashlikda qalbingizga o'zingiz sezmagan holatda bir ajoyib his tuyg'ular keladi. Sizni yaxshi ish qilishga targ'ib qiladigan narsa bu solihni zikri albatta o'zining ta'sirini bir suhbatda tepasida ko'rsatmasdan o'tib ketolmaydi. Husayn Asg'ar degan zotni u kishini xamul odam bo'lgan. Ya'ni nomi nishonini hech kim bilmagan. Katta bir kitoblar yozish bilan mashhur bo'lmagan, lekin viloyatni sohibi bilan agarchi kichkina kitob yozgan bo'lsa ham 3-4 ta zabardast kitoblar lekin ma'nosida Mufidul Varisning ham bir kitoblari bor. Shu zotni shogirdi Shafiy Usmoniy. Shafiy Usmoniy ham Tahonabiyga shogird, ham Husayn Asg'ar shogirdi, bu kishiga ham shogird. Bir kuni aytadilarki, Hazrat Husayn Asg'ar rahmatullohi alayhining yonlariga keldim deydilar. Kelsam, menga aytdilar, "Ey o'g'lim, Shafiy, endi meni yonimga kelganingda, kel, endi hincha gaplashmaylik, ikkovimiz ham arabcha gaplashib turaylik" deb nasihat qildi deydilar. Mani hayolimga kelibdiki, men madrasani 8 yillik madrasani Deobandni bitirganman-u, lekin haligacha birov bilan arabcha gaplashib ko'rmaganman. Hamonoman arabcha gaplashishni yaxshi bilmasam kerak. Ustozimni ham biror marta arabcha gaplashganini eshitmaganman. Bu kishi nimaga menga arabcha gaplashaylik deyapti ekanlar deb turib, "Hazrat, nima uchun arabcha gaplashaydi deyapsiz? Hincha gaplashish yaxshi emasmi, oson emasmi?" deb aytdim deydi. Aytsam, u kishi menga aytdilarki, "O'g'lim, sen ham arabchani yaxshi bilmaysan. Men ham yaxshi bilmayman. Arabcha gaplashsak gap sal kamroq bo'ladi" degan ekan. Arabchada g'ibat qilish mumkin emas debdi. Odam o'zini tilida g'ibat qilish oson. Arabchada zarur gaplarni gapirasiz, hojatdan ortig'ini gapirmaysiz dedim. Qarasam o'shanda ustozimning kayfiyati yaxshi ekan. Shunda men ustozimga aytdimki, "Hazrat, nasihat qiling, meni yodimda qolsin, esimdan chiqib qolmasin" dedim. Chunki yaxshi gap ko'payib ketsa debdi. Yaxshi gap ko'payib ketsa unisi bunisini urib yiqitib tashlaydi, ikkovidan bitta gap ham qolmaydi. Palonchini suhbatiga bordi, "Hop, yaxshi gaplar gapirdi, bittasi ham eslanmaydi." Undan bitta yaxshi gap bo'lsa odamning zehnida osonroq qoladi dedi. O'shanga bir og'iz nasihat qiling, "Hazrat, meni yodimdan chiqmasin" desam, u kishi menga shunday dedilar, "O'g'lim, uzoq safarga chiqqanmisan?" dedilar. "Ha, chiqqanman." "Men ham ko'p safarga chiqqanman" dedi kishi. Uzoq safarga chiqqan odamda hammasidan bir ish bo'ladi. Safarga borsam, u narsa uyimga sovg'a solam ko'tarib kelarman yoki bir hojatimga zaruratimga kerakli biror narsa olarman degan o'yda odam iloji boricha ko'proq pul bilan safarga ketadi. Safarga borgan odam begona shaharda borib, birinchi hammasini ham nafsi xohlaydigan narsa bir bozorlarni ham aylanay deydi. Bozorga ko'rinadi, olaveradi, oxiri puli kam qolgandan keyin noniga ham o'ylab ishlatadigan bo'lib qoladi deydi. Safarga borganda hammasini ham odati shu deydi. O'g'lim, biz ham uzoq safardan shu dunyoga keldik. Xudoy taborak va taolo shu dunyo bozoridan bizga sarflab turib olishlik uchun go'yo pul sifatida bizga bu qimmatbaho umrni berdi. Umrni asosiy qismimiz bo'lar bo'lmas narsaga sarflab yubordim, endi qolganini har sekundini ham o'ylab ishlatgan edi, menga nasihat qildi dedi. Ustozim qarib qolgan vaqtlarda Deoband shahrida bir fohisha ayol bo'lardi dedi. Fohisha ayolning eshigini tagidan Husayn Asg'ar rahmatullohi alayhi o'tib ketayotgan vaqtida kovushlarini yechib, sekingina oyog'ini uchida o'tib ketar ekan. Mavlana Muhammad Shafiy Usmoniy, "Shu ustozimni shu holatni ko'p marotaba ko'rganman" dedi. "Lekin so'rashga xijolat bo'lardim" dedi. Shunday zabardast katta olim, Tahonaviyni ustoziga shogird bo'lgan odam, Tahonaviyni sherigi odam bir fohishani uyini oldida nima uchun kovushini yechib oyog'ini uchida o'tarkan deb o'ylardim dedi. Bu kuni kayfiyatlarini yaxshiligini poylab turib so'radim dedilar. "Hazrat, o'sha fohishani eshigini tegida nimaga oyog'ingiz uchida o'tib ketasiz kovushni yechib?" desam, u kishi menga shunday dedilar, "O'g'lim, shu fohisha bir payt juda zo'r shaharda oldi fohishasi bo'lgan. Buni bozori rosa qizigan. Buniga har kecha yangi erkaklar kelardi. Endi qari birov kelmay qoldi buniga" deb. "Endi vaqtiki men buni kovushim bilan eshigini tagidan o'tkazsam, kovushimni ovozini eshitib, "Manikiga kelyapti, kelyapti" deb tursam, "Man buniga kirmasdan o'tib ketib qolsam, bechorani ko'ngli o'ksimasin" der ekan. Odamni dilini og'ritgan odam hech qachon avliyo bo'lolmaydi debdi. Ular o'shaning uchun vali bo'lgan ekanki, fohishani ham ko'nglini rioyasini qilgan deydi. O'shani ham dilini og'ritmaslikdan rioyasini qilgan deydi. Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayh mullavachcha bo'lib deydi, o'qib yurgan kezlarim tafsiri Jalolayn o'qiymiz. O'sha paytda ustozimiz Shayli Hind Mahmud Devbandiy rahmatullohi alayh buyuk olim, Sihostana hammasiga deyarli hoshiyalari bor. Bizning yurtlarimizda mashhur bo'lgan o'sha Muxtasarul Maoni degan kitobni hoshiyasi Hazrati Mahmud Deobandiy rahmatullohi alayhiniki. Deobandning birinchi talabasi. Bitta talaba bilan madrasa boshlangan, o'sha birinchi talaba o'sha Hazrat Mahmud Deobandiy. Hazrat Mahmud Deobandiydan keyin chiqqan katta olimlar, Tahonaviy, Ali Husayn Asg'arlar, Hazrat Anvar Shoh Kashmiriylar, Shabbir Ahmad Usmoniylar, bari katta zabardastlar keyin shu kishidan tarqagan. Bu kishi 1921 yillarda o'lgan. Xullas
Mahmud Devandi rahmetullah aleyhiden tafsiri Celaleyn'in okup yürüyen kezlerimiz tafsiri de bir joya çıkmaya kaldı dedi. Şu çıkmaya kalan joyunu şiirilerimden gelip sorarım. Ular hem o şeyi düşünmedi. Ahir ular menge açtı ki şunu sen Mahmud Devandi'den sorup kalın siz deyişti. Hazreti Mahmud Devandi şu derecede ibadet ki astagfirullah, şu derecede dersten başka vakti o adamda hatırcan tapışın ilacı yoktu ki şunu soruşka imkanı yok o adamdan dedi. Şimdi bir katar narsanın vakt taptırıp Mahmud Devandi'den soruşka imkan tapalmıştıydı. Şu derecede ömrünün kımmet bahasına gelen adamlardı. İlla bitti vakt bulardı. Bamdat'ta okuyandan keyin selam birerdiler. Zikrini azgine zikirde etip dua okuyandan keyin hücrelerine kirip giderdiler. Hücrelerde kuyaş çıkıp İşrak namazını, zuha namazını okuyduğun vakit geçe zikir geldi, cehri zikir geldi, meşgul bulardılar. O işe hücrelere kirkiyete oturduğun da yolda sonra var, siz de vakit yapardınız dedi. Başka vakit yapılmazdı o zaman. Bamdat'tan ki kitabımda, Bamdat'a geldim, Dakçak'a kitabı koyup, namazda oku buluşları bilen kitabı açıp, Suriyemen degen oy bilen durup ben dedi. Selam verdi mi, şiddet bir omen bilen sonra açtı dedi. Sonra açıp ta kitabda ağırlanan bu ağırlanımca Hazreti hücreye kirkiyete buldular dedi. O'zimdan o'zim qattiq xafa bo'lib ketdim. Ey rasvo, sen dunyoni ichiga yugurib yuborarding-ku. Nima uchun bitta Qur'onni, Xudo taolaning Qur'onidan bir oyat tafsirini so'ragan, nima uchun shoshilmading? Dunyo bo'lsa birovga qaramasdan yugurarding deb o'zimga o'zim keyin achig'im kelib, o'zimni qarg'adim, so'kdim, aytdim nafsimga. Ey badbaxt, sen shu dunyo uchun shunaqa qilib birov bilan birovni ko'nglini olaman deb turib shoshilding. Ha, kechga qolding. Endi senga shunday qilib jazo beramanki, Hazrat zikrini qilib bo'lguncha eshitdi oyog'ingda turasan deb. Sovuq vaqti qishda edi deydilar. Ustimda hali qalin narsam ham yo'q. Nafsimga shunaqa qilib jazo bergim keldiki, Hazrat zikrini qilib bo'lguncha eshitdi turasan deydilar. Turdim deydi. Hazrat sekin ovozlari ko'tarilib, zikrlari baland bo'lgan sari shu darajada meni qizitvordiki zikr deydi. Ko'chada turgan odamman, hatto sovuqlar ketib terlashga tushdim deydi. Xudo taborak va taolo mana shu yaqinda shunaqa katta maqomni sohiblarini Xudo chiqargan. Şimdi kızıp gittim. Ahırı işrak namazını okup gendim ki Hazreti Hücre'den çıktılar neydi? Çıktılar, kızlar kızarıp gitken, bitler kızarken, pişanelerden tir akıp durup da. Zikir, zikir bile şuna tirlep gitken adamken. Soğuk vaktiler dedi. Giyin, Hazreti beni kurdular, aşırap eşit edin, ben durup sen dediler. Ben Kur'an'dan bir tefsirde ayette sonra mahcidim. Aç bu mesle sonra dediler. Açtım dedi. Allah'ımga qasam ichib aytamanki, Mahmud Devandining og'zidan chiqayotgan gapni men nima gapligini tushunmadim dedi. Na u lafzlarni eshitganman, na u ma'noni kallam oldi. Bir pas turdim u, Hazrat menga qaradilar-da, tushundingmi Ashraf dedilar. Hazrat tushunmadim, masalan, hozir masada yana boshqatdan gap boshladilar dedi. Endi haligi so'zlarni eshitganman u ma'nosini baribir kallam olmadi meni dedi. Keyin Hazrat yana tushunmadim, masalan, Ashraf men ancha ko'tarilib ketibman, pastroqqa tushganda kelasan deb aytdilar dedi. Zikr uchunaqangi ularni malakut, malakut samovatlarga, farishtalik maqomlariga ochib tashlaydigan odamlar Xudo taboraka va taoloning zikri bilan shu maqomga chiqqan. Bularni hammasini ustoz bo'lgan Qosim ibn Nanutvi degan zot, Alloh rahmatin, Hujjatul Islom bo'lgan zot shu darajada zabardast olim bo'lganki, shularni shogirdlarini bilib turib ustozni kimligini anglay olasiz. Qosim ibn Nanutvi rahmatullohi alayh masjidda chatta degan bir masjidda turgan vaqtlarida, xonaqohlarida Qosim ibn Nanutvi haqida eslagan bittagina qissagina yana bir gapni aytib o'tardim. Qosim ibn Nanutvi davrida Angliyadagi o'sha mustamlakani egalari hozirgacha o'sha choy zavodlarini egallab turgan. Choylar asosan anglichanlarni qo'lda turadi Hindistonda hozirgacha ham. Ular hamma yerlarni sotib olgan shey. O'sha paytda anglichanlar shu darajada Hindistonni olimini qirgan ekan. Dehlidan Amritsar degan shahargacha nechchi million daraxt bo'lsa, har bittasiga bittadan olim bilan qorini kallasini ilgan ekan. Bitta Qosim Nanutvi, Abdulhaylak Naviylar qolgan. Qosim Nanutvi rahmatullohi alayhidan ko'ra Abdulhaylak Naviyga e'tiborimni siz qarashliklari, Abdulhaylak Naviy faqat kitob yozish bilan avora bo'lganu, lekin Qosim Nanutvi rahmatullohi alayhi bilan xalq tepasida, musulmon tepasida rahbar bo'lganligi uchun anglichanlarning eng qo'rqadigan odamlardan bittasi shu odam bo'lgan. Qosim Nanutvi rahmatullohi alayhi ham o'ldirish plani bilan ular o'sha kishining qishloqlari Devandga kelgan vaqtlarida Qosim Nanutvi masjidi chatta degan masjidda o'zlari masjid shipir yurgan ekan. Ustilariga bechorani hazratni kiygani ko'ylagi bo'lmagan, Qosim Nanutvi bitta longi bilan yurar ekanlar. Shunday musulmon zabardast olimi, longi bilan shipir yurgan odamni Qosim Nanutvi bo'lishligi umuman ularning xayoliga kelmagan. Bular masjidga to'g'ri kirib turib, Qosim qaytdi deb so'ragan.
Kasım'dan tüp ederkenler ki, ben ömrümde yalan yapırken adam mesmen dedi. Adamlar hazır bitti nanını ikide kılaman da yalan yapır yürüptü dedi. Ben ölümge, ölümge ruhbara kip duruyen vaktimde hem, ölümge ruhbara kip duruyen vaktimde hem ben yalan yapırken insana mesmen dedi. Ular menden beni sorup durdu. Kasım kayıttı dedi, yalan yapırıştan kemal-ı hudadan korkarlıgimden, turgan joyimdan bildirmeyi durup, sen arkaya sarılıp durup, bir pas aldı beni şiddetliydi diyen ekeller. Bir şehirde işare yapıp durup, bir pasan şiddetliydi diyen de, iyi Kasım şiddetliyken o, hazbetten çıkıp kapıp durup, öyle yarım baka, yarım baka çıkan da çıkıp bana kaç var örgün mekiğin diyenler. Kaç Kasım nanatı, ey rahmetullahi aleyh, ne bir şagirdleri bularken, şagirdleri, okuyurken kirlerimizde, bir balaga mani qalbimda muhabbat paydo bo'lib qolgan dedi. U muhabbatim mani shahvoniy emas edi dedi. Shahvoniy uchun yaxshi ko'rmasdim. Uni kamoli ilmi uchun, uni zohiriy go'zalligi uchun yaxshi ko'rardim. Men undan qo'rqmasdim, yaxshi ko'rishimdan. Meni qo'rqitgan narsa shu ediki, bir kuni boshimni sajdaga qo'yganimda Subhana robbiyal a'lon o'rniga o'sha o'rtog'im otini aytib yuboribman dedi. Ko'p o'sha o'rtog'im bilan gaplashib o'rganimdan, o'sha o'rtog'imdan hech ajramasdan yurganligimdan o'rtog'im otini ham tilimga kelib yuboribdi. Keyin qo'rqib ketdim dedi. Abba, min başımı sajdaya koyuyanda bir insanda namını ettim, Allah'ın namını eşit onluge, ahvalı nime buldu indi, ben dinde ben mi ya dinden acıradım mı dedim. Korkut, Hazreti Kasım'ı nanutuyun yanları yukhutanda keldim dedi. Kutandan ki derdimi ettim. Müküşü külüp durup ettiler ki, yığılıp durup ben bana müküşüge. Bamdat'tan keyin keyin de ettiler. Bamdat'ta oku yanımızdan keyin, Hazreti işte masjidi çatta degen masjidde hücreleri kit yaptılar, arkalardan sekin minem kirip keldim dedi. Keyin kirganimdan keyin menga hech qanaqa nasihat qilmadi. Bandani inson unaqli yaxshi ko'rib bo'lmaydi degan gaplar ham gapirmadilar dedi. Menga bir og'iz aytgan gaplar shu bo'ldiki, qo'lingni mani qo'limga ber deb aytdilar dedi. Qo'limni shunday qo'llariga bersam, mani yo'qdan bor qilgan Allohga qasam ichib aytamanki, yelkamda gunohim yozib o'tirgan farishtani ko'rganman ko'zim bilan dedi. Shu bilan Qosim Narutovning oldidan chiqdim. Qalbimda oldin kimgadir muhabbatim bor edi, hozir yo'q bo'lib qolganini bilaman, lekin u kimligini ham eslamayapman lekin dedi. Keyin madrasaga ko'chada ketib turganimda deyman ko'cha haligi bolani ko'rganimda esladim. Ey men buni oldin yaxshi ko'rardim deyapman. Haligini muhabbati haligi bilan gaplashgim kelish degan narsa hammasi yo'q bo'lib ketibdi deydi. Qosimdan tuyib nevaralar Qori Toyib aytadiki, bir insonning ichida bir oddiy ummatning ichida shu maqomga yetganlar bo'lar ekanki, yurup arasida turgan insonni qo'lini ushlab turib ularni olam g'ayiblarini ko'rsatishga Xudo qudrat berar ekan, shu yerdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qo'llarini ushlab yurgan sahobani darajasi shu yerda ma'lum bo'ladiki, ular janob rasulning qo'llarini har kim ushlagan odamlar ular. O'shaning uchun har kim agar qaymidir qaysidir avliyoni sahobadan ham ilmi zo'r edi desa, u odam kofir bo'ladi deydi. Sahobani darajasiga hech qaysi avliyo mingta Abdul Qodir Jiloniy bitta sahobani oyog'ini tagidagi changiga ham arzimaydi deydi. Hindiston ulug'larini eslaganda Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhidan bir qiziq gapni eslagan bo'lardik. Ashraf Ali Tahonaviyning bir yaxshi nasihatlari bo'lar ekan. Aytarganlarki, qiyomat yaqin kelgan sari xalqni ichida avomun nos, ya'ni beilm odam johillar shunday ko'payib ketadi. Xalqni ichidagi ilmsizlar ko'payib, ilmlilar kamayib ketganligini evaziga odamlar ozginagina mutolalik, ozgina bir o'zini tillatgan savodxon odamlarni ham olim deb o'ylaydilar. Ular va'z degan martabaga, xalq ichida nasihat qilish degan maqomga o'tirib olgandan keyin, bo'lar bu masalalarni ham ma'ruza qilib o'rgandan keyin xalq o'ylaydiki, buni olim ekan deb turib, endi fiqhiy masalalarni ham undan so'rashni boshlaydi. U faqatgina jannat bilan do'zax haqida gapirib ketavermasa, endi halol harom haqida ham gapirishga ham o'tadi endi. U maqomda turib gapirib bo'lgandan keyin bu aytsaydiki, yo'q, men siz so'ragan savolni bilmayman javobini, men shu narsani bilaman xolos desa bo'lardi, lekin u o'zini olim degan maqomga ko'tarib olgandan keyin endi undan or qiladiki, men buni bilmayman deb aytishdan deydi. Vaholanki u Xudodan qo'rqqan bo'lganda nima dirdi? La adri nisful ilmi debdi. Ha, bilmayman deyishlik ilmni yarmi turadi. Ya'ni Xudodan qo'rqqan odam o'zini ilmsizligini keyin e'tirof qiladi. Xullas, xalqni ichiga chiqib turib ularini savoliga javob berolmasdan yurgan odamlarni haqida bir qiziq gapni tahonaviyga aytadilarki, bizni mahallamizda bir odam bo'lardi. U xalqning ichida olim deb nomi chiqqan, boshida sallasi, aqli fanlarga, logistik fanlarga juda mantiqlarga ustayu, lekin fiqhdan deyarli umuman xabari yo'q. Halol haromdan xabari yo'q.
Lekin xalq uni hammasi ham millat o'yladi. Xalq shu darajada avom bo'ladi taxonaviy. Odamlar polchini ham domladi o'ylaveradi deydi. Polchini ham domladi o'yladi bular deydi. Ana shunaqangi maqomdagi odamlardan bittasidan shu imomdan kelib domladan bir odam masala so'rayapti deydi. Masala so'rab aytdiki, "Hazrat, domla bizning mahallamizda quduqqa bitta hayvon tushib ketib o'lib qoldi. Shu quduqqa tushib ketgan hayvonni ta'siri qanchalik, ya'ni uni nech paqir olib tashlasak quduqdagi suv toza bo'ladi?" deb so'rayapti deydi. Uni bilmaydi deydi. Uni javobini bilmaydi. Unga eng to'g'ri javob shudiki, "Men bilmayman, desa qutulardi" deydi. "Yo'q, u shunday deb javob beryapti" deydi. Sizning mahallangizda quduqqa tushib ketgan hayvonni tushib ketishligi ikkita suratdan xoli emas debdi. So'zga ustalik bilan javob beryapti. Sizning mahallangizda quduqqa tushib ketgan hayvonni tushib ketishligi ikkita suratdan xoli emas debdi. Yo o'zi tushib ketgan, yo boshqa narsa tushirib yuborgan debdi. Agar o'zi tushib ketgan bo'lsa ham, u ham ikkita suratdan xoli emas. Yo yugurib kelib tushib ketgan, yo sekinroq kelib tushgan debdi. Agar boshqa narsa tushirib yuborgan bo'lsa, u ham ikkita suratdan xoli emas debdi. Yo uni birorta jonivor tushirib yuborgan, yo odam tushirib yuborgan debdi. Bularni hammasini hukmi javobi boshqa-boshqa bo'ladi. Qaysi suratda tushib ketgan debdi. "Bu odam ham bilmaymanman" debdi. Desa, "Masa bilmagan noaniq narsani so'ra, meni boshim yangitmagin" debdi. "Mandan konkret savol so'rasang, keyin senga javob beraman" debdi. Tahonib aytadiki, "O'zi javobni bilmagan odam bechora savol so'ragan odamni o'zini aybdor qilib chiqarib yubordi shetdan" deydi. Hech jahonda dedi bitta hayvon tushib ketib quduqqa o'ladi, uning 6 xil javob bo'ladimi deydi. Hammasiga ham javob nima edi? Javob hammasiga ham shu bitta javob. Hamma quduqdagi suvni olib tashlaysiz, keyin toza bo'ladi degan javobni aytish kerak edi deydim. Endi suhbatimizni oxirida Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhini do'stlari Zohidi Kavsari degan bir zot o'tgan, u biz aytmoqchi bo'lgan odam hazrati Anvar Shoh Kashmiri rahmatullohi alayh. Zohidi Kavsari deb turib Türk ulamolaridan bu odam. Oxirgi Turkiyani podshohligini musulmonlarning sultonini yiqitgan Kamol Atatürk degan odamni davrida o'sha zulmidan qochib Misrda borib, Misrdagi Qohira universitetida Al-Azharda kutubxonaning raisi bo'lib, kutubxonaning hamma kitobini ko'rib chiqqan odam ekan. O'zi turk odam. Oxirgi Turkiyadagi sultonlikda Usmonliklarning oxirgi qozisi. Zohid Kavsaridan ko'ra ma'lumoti kengroq odam yo'q deb yurishar ekan. Zohid Kavsari dunyoda eng kitobni ko'p o'qigan odam deyishar. Zohid Kavsari bilan Anvar Shoh Kashmiri rahmatullohi alayh Misrda ko'rishib suhbatlashgandan keyin Zohid Kavsarini o'qigan narsalari Kashmirini o'qigan narsadan oldin yo'q bo'lib ketgan ekan. Zohid Kavsari shunday deb xulosa qilgan ekan. Oxirgi 4 asrda ichida deb 400 yilda qarang, 400 yilda ichida nechta ulamo o'tgan bo'lsa, hammasi nechta kitob o'qigan bo'lsa, hammasini ilmini yig'ishtirib kelsangiz, Kashmirini ilmini zakoti ham bo'lmasa ekan debdi. 40'tan biri ham bo'lmasa ekan deb. Shu darajada Xudoy taborak va taolob odamga ilmni ko'p bergan. Oxiri shu gemoroy bavosir kasali bilan dunyodan u odam o'tib ketgan. Anvar Shoh Kashmiri rahmatullah juda ham yosh, 59 yoshda o'lgan. Lekin shunaqa kitob ko'p bo'lgan odam shu kishidan bir esdalik, bir oyatni tafsiriga aytgan gaplarini aytib, shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Bu gapni asosan Buxoriyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amakilari Abu Tolib o'layotgan lahzalardagi janob rasululloh bilan amakilarini o'rtasida bo'lib o'tgan suhbatni keltirishni ostida gapirgan. U shuki, Abu Tolib dunyodan o'tayotgan vaqtida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kishiga kirib iymon keltirgan amakijon degan tavsiyani qildilar. Ammo Abu Tolib yonida o'tirgan kofirlar, Abu Jahllar degan ekan, "Ey Abu Tolib, otang Abdul Muttolibni dinidan qaytasanmi?" deb ular ham turibdi. Janob Rasululloh iymonga kelganda bu kishi ham da'vat qilib turibdilar. Oxir xulosasi shu bo'libdi. Uni aytgan gapi, "Otam Abdul Muttolibni dinidaman" deb o'lgan ekan. Keyin payg'ambar alayhis solom, "Lekin amaki, agarchi Xudoy taborak va taolo men qaytargungacha men sizni holingizga istig'for aytib turaveraman" deganlar. Lekin Xudoy taborak va taolo oyat nozil qildiki, payg'ambarga haqqi yo'g'iki bir mushriklarning holi, ahvoli jahannamda ekanligi ma'lum bo'lgandan keyin holiga ularni istig'for aytishlikka haqqi yo'q degan mazmunda Xudoy taolo oyat nozil qildi. Shetda Kashmiri rahmatullohi bir go'zal, chiroyli bir bahs qilgan, shuni aytib suhbatimizni yakunlaymiz. Inson o'layotgan vaqtida oxirgi lahzalardagi iymoni maqbul bo'ladimi, bo'lmaydimi? Kalima aytdi. Kalimani Xudoy taborak va taolo e'tibor qiladimi yo yo'qmi? Holati ya's degan holat bo'ladi. Ya's holati noumidlik holati. Tamom edi. O'lim ko'ziga aniq ko'rinib, endi yashashdan umidi uzilgan vaqtning otini ya's deydi. U qachon paydo bo'ladi? G'arg'ara kelgandan keyin bo'ladi.
o'sha g'arg'ara kelib turganda odam o'zini o'nglab turib kalima aytsa ham o'sha vaqtgacha agar kofir bo'lgan bo'lsa, undan oldin musulmon bo'lgan bo'lsa, hol ahvoli yaxshi. Iymon shunday qimmatbaho narsa, ammo iymon shunday keltirilishi ham oson narsa. Umr davomida inson bir marta kalima aytsa, umrining oxirigacha boshqa qaytarmasa ham shu odam mu'min deb e'tibor qilinadi. Modomiki shu iymonini, kalimasini sindiradigan gapni aytmasa bo'ldi umr davomida. Boshida bir marta la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb qo'ygan, shu odam o'lgunicha musulmon, agarchi biz o'lib turganda uni kalima aytganini eshitmagan bo'lsak ham. Endi bir odam kofir, kofir bo'lgan odam oxirgi o'sha lahzalarda g'arg'ara kelay turgan kelishdan sal oldin kalima aytib qo'ysa, u odam musulmon, ammo g'arg'ara kelgandan keyin aytadigan bo'lsa, uni e'tibori yo'q. Shu yerda Fir'avnni o'lib turgan vaqtida keltirgan iymonini haqida bahslik. U nima? Fir'avn o'lib turganda mana sura Yunus oxirida taborak va taolo zikr qilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isroil degan. Men ham degan Bani Isroil iymon keltirgan Xudoga iymon keltirdim deb turib, keyin o'lgan. Muhiddin Arabiy degan bir zot aytgan ekanlar. Xudo taborak va taoloning nazrida o'shani iymoni ham mo'tabar debdi. Fir'avnning iymoni mo'tabar debdi. Olimlar, boshqa Muhiddin Arabiydan keyingi olimlar Muhiddin Arabiyni eng yomon olib turib, u kishini haqqida mazammat qilgan sifatlarda bittasi shu. Ki Muhiddin Arabiy Fir'avnni musulmon deb aytgan deydi. Kashmiri aytadilarki, yo'q. Muhiddin Arabiy katta zabardast olim edi. Muhiddin Arabiy aytmoqchi bo'lgan gap shu ediki, o'sha oxirgi lahzalarda aytgan iymoni iymoni deydi, lekin tavba emas edi deydi. Tavba deb qabul qilinmaydi uni, lekin iymon Alloh taolaning borligini e'tirof qildi deydi. Lekin biz aytmoqchi bo'lgan gap shu ediki, Fir'avn kalimaga tili kelib Amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isroil deganda Jabroil alayhisolatu vasallam loy olib turib og'ziga qaratib solgan ekanlar kalima aytib qolmasin deb. Kashmiriydan birov so'ragan ekan, taqsir kofirlikka rozi bo'lishlik ham kofirlik-ku. Qanday qilib buyuk farishta Hazrat Jabroil alayhisolatu vasallam uni og'ziga kalimani aytishidan urib uni bekitib qo'yyaptilar qo'rqqanlaridan? Desa Kashmir aytgan ekanlarki, yo'q, buni eshiting. Kofirni bir odamni kofirligiga rozi bo'lsa bo'ladimi? Kofir bo'lib o'lib ketishligini bir odamni xohlasangiz bo'ladimi? Bo'ladi. Qachon? Bir odam shu darajada musulmonga ko'p aziyat berganki, aziyat berganligidan oxir aytasizki, shu odam musulmon bo'lmasdan o'lib kofir bo'lib o'lsin, toyinki jazosini ko'rsin. Umr bo'yi musulmonga aziyatni berib-berib oxir o'lib turganda kalimani aytib qutulib ketaveradimi azobdan degan mazmunda bir odamni kofir bo'lib o'lib ketishligini orzu qilsa bo'ladi. O'shaning uchun Hazrati Jabroil alayhisolatu vasallam ham uni kofir bo'lib o'lishligini orzu qilgan bo'lsalar ajab emas. Lekin Kashmiridan biroz so'ragan ekan, taqsir holati ya'sda ko'ziga o'lim ko'rinib qolgan vaqtida aytgan kalimasini baribir Xudo taolo kalima deb e'tibor qilmaydi-ku. Uni Hazrati Jabroil alayhisolatu vasallam ham bilardilar, o'sha paytda aytilgan kalimani e'tibori yo'qligini bilardilar. Shunday bo'lsa ham nima uchun og'ziga toshni otib, loyni otib urdilar desa, o'xshatgan ekanlarki, Hazrati Jabroil alayhisolatu vasallam o'sha oxirgi lahzalarda aytilgan kalimani e'tiborini yo'qligini ham bilardilar u Xudo taolaning rahmatini kengligini ham uzot bilardi dedi. Agar mabodo odatdan tashqari ravishda uni holiga rahm qilvorsa-chi deb turib qo'qib ketgan ekanlar. Shuncha Musa alayhissalomga aziyat berib, Musa alayhissalom qavmiga aziyat berib o'lib ketaveradimi u iymon oxirida kalima aytib turib.